Kelim Taqajon. Assalom. Assalom Taqajon, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tappa, senga emas, assalom. Qizga ayt assalom de. Assalom. Yaxshi qiz nozik qo'lchalari charchamayaptimi deb ayt. Yaxshi qiz, nozik qo'lchalari charchamadimi? Setar, Taqajonga yo'qyapti. endi she'r ayt. Fransuzcha she'ring borki, Lubudefi. O'shani ayt. Ali bu defa kutingni ayiraman degan-ku daqa. Ayt, fransuzcha bilmaydi, kutanak, ayt. Oh bébé, oups mademoiselle, je vais poudrer pour m'échorer les bœufs des feux. Les bœufs des feux. Taqajonga yo'qyapti. Ko'ra meni uylantirsangiz bo'ladi. O'zing yirtib tashlayman men seni. Tog'am o'zi nimani yaxshi ko'radi? O'zi bir rasm bo'lsang, basharangga qara. Menga masalan yo'qmaysan sen. Nima o'ylayapsiz tog'am? Men yangachanga qarab dangir-dungir qilyapsanmi debman. Dangir-dungir nima degani? Qo'lga murojaat degani. 75-yillari tog'am juda bir nomaqbul bo'lib ketdi. Ey, har kuni xalta pul olib keladi. Men ergash qilma, bu ishingni qilma, buni oxiri voy bo'ladi deb aytaydim men unga. U o'zi xolamasdi, lekin shu majburdan kimlargadir qo'shilib qolgandi-da. O'sha paytda aytaydi: "Tog'jon, men bir qarz ishim bor, shuni qilishim kerak, qarz ishim bor" deb. Qanaqa ish qarzi bor? Qanaqa Raymonga shu gapni aytyapti? Atuzga ayting iltimos. Bilmayman, men ko'r bilamanmi men qanaqa qarz ishi bor. Bu vaqti zamonda bu telpakda qilib chiqishgan uning. Ana shuni kasriga ketdi bu. Churri quloqchanga bir gap eshitildi shu. Raisni ikkisiman desam. Endi qarang, bu ikki boshqa Qashqarini qo'ying. Tushunmadim. Sizga birni birga gapirmoqchiman. Shunga endi mana biz bo'ydoq yechilmaydi. O'shanga Tavba qildim, muncha shilqimsiz? Astag'firulloh, shunaqa bo'ladimi erkak kishi? shu odamga sal shu mansab ko'paysa darrov shu xotinni ikkita qiladi-da. Hey, to'xta!